qo'rquv aslida bizani tashqi agressiyadan himoya qiladi lekin uni ortiqchasi albatta ortiqcha chunki qo'rqoq inson ming marta o'ladi mard inson bir marta o'ladi man o'zim vоенный рукопашный bo'ydan instruktor bo'lganman ba'zi bir usullarni ko'rsatib berishga harakat qilaman ikkita ko'kragni o'rtasida joylashgan buni ham massaj qilsa bo'ladi boshida eng yuqori nuqtasida joylashgan hijomada buni sunnat nuqtasi ham deyiladi intang mana ikkita qoshqni o'rtasida bu shu darajada insonni qo'rquvni yo'qotib xotirjamlik sovuqqonlik beradi hattoki uyqusi kelmayotganlar uxlashga foydalanisa ham bo'ladi mana egida joylashgan kichkina barmoqni bu tarafida ham va bu tarafida ham joylashgan buni ham qattiq tirnoq bilan bosish kerak ikkita i̇şte joyda joylashgan buni ham bosiladi biza yerni qimillaganida qo'rqib ketamiz to'g'rimi mana man degan inson lekin biza yerni qimirlashidan emas balki yerni qimirlatayotgan kuchdan ollohdan qo'rqsak ana o'shanda hech kimdan va hech narsadan qo'rqmaymiz